kulchilikni markazlaridan biri aynan shu yerda. Xuddi Oklahomaga o'xshab, nihoyatda qora tanliklar juda ham ko'p edi. Karolina degani bu birorta shu chiroyli qiz bo'lgan bo'lsa bu yerda o'sha ismiga qo'yilgan bo'lsa kerak deb o'ylovdim. Har safar sizni ko'rgan paytda 10 marotaba salom berishadi. Ular xolishgan bu yerda paxta ekishi. Albatta, cho'milish hozircha mumkin emas, chunki endi xohlasangiz bu yerda cho'milishingiz mumkin, lekin shaxsan bunaqa suvda aniq cho'milmayman, chunki qora tanliklarning hayoti e'tiborga ega. Suvni qarang, qanday tepaga ko'tarilib ketganini. Yaxshi ham shuni teparoq qo'ygan ekanmiz. Bu yerda menga hech kim ishonmagan, nahotki Oklahomada o'zbeklar bor. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Janubiy Karolina shtatida joylashgan Myrtle Beach shahriga xush kelibsizlar. Ushbu shahar Atlantika okeanining shundoqqina qirg'og'ida joylashgan bo'lib, bu shtatning ikkinchi nomi bor Atlantika shtati. O'zi bu shtat, qolaversa mana shu shahar, Myrtle Beach shahri sizlarga bundan oldin ko'p marotaba ko'rsatgan Florida shtatida joylashgan Orlando shahrining ukasi deb hisoblanadi. Nima uchun? Chunki Orlandoda Disneylandlar, qolaversa akvaparklar va ko'ngil ochar parklar bo'yicha butun dunyo bo'yicha aynan Orlando poytaxt deb hisoblanadi. Bu yerda Myrtle Beachda esa shunday parklar nihoyatda ko'p. Albatta Orlandoga yetish qiyin, lekin o'ziga yarasha bu yerda ko'ngil ochar parklarning soni nihoyatda ko'p va bu mana shunda parklar ushbu shaharning qolaversa shtatning eng asosiy demak, ko'zga ko'ringan shunaqa izyuminkasi desa ham bo'ladi, nima gap? Chunki bu yerga odamlar ko'proq dam olishga kelishadi. Myrtle Beach shahri nihoyatda kichkina, bu yerda 30 mingta odam yashaydi. Xuddi biz bundan oldin sizlar bilan birgalikda Florida shtatida joylashgan Key West oroliga o'xshab. Bu yerni aholisi umuman boshqacha. Bu yerda odamlar nihoyatda mehribon, nihoyatda har safar sizni ko'rgan paytda 10 marotaba salom berishadi. Nafaqat bu yer turistik shahar bo'lganligi uchun. Bu yerda o'zi o'sha agar tarix nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, 1670-yilda Buyuk Britaniyaliklar Barbarosda turishgan va o'sha yerdan bular shu yerga kelishgan. Atigi 8tasi. Nima uchun 8tasi kelgan? Chunki o'sha paytda Angliya qiroli ularga mana shu yerlarni sovg'a qilgan edi. Endi savol tug'iladi. Nima uchun Karolina degan nom? Endi men birinchi hali maktabda bu shtat haqida o'tgan paytimda men o'yladimki, Karolina degani bu birorta shu chiroyli qiz bo'lgan bo'lsa bu yerda o'sha ismiga qo'yilgan bo'lsa kerak deb o'ylovdim. Yo'q, Karolina degan shtatning nomi Angliyaning o'sha paytda Buyuk Britaniyaning qiroli Karl 2-ning nomiga bag'ishlanib qo'yilgan edi. Bilamiz tarixdan Karl 2, u albatta qirol Karl 1-ning o'g'li. Qolaversa aynan o'sha Karl 2 o'zini o'sha do'stlariga ushbu joyni sovg'a qilgan edi. Endi Karolina qayoqdayu, Karl qayoqda? Lekin bu savollarga javob. Qanaqa o'rtasida aloqasi bor? Albatta bor. Agarda lotin tilida Karl ismini biz o'qiydigan bo'lsak, Caroline deb o'qiladi. Shuning uchun ham ushbu shtatning nomi Karolina. Tarix bo'yicha bu shtatga qolaversa bu shaharga anglishanlardan keyin fransuz puritanlari kelishgan. Puritanlarni yaxshi bilasizlar, bu protestantlar. Bu yerda ko'proq afroamerika xalqi yashardi. Nima uchun? Chunki bu yerda butun o'sha xuddi Oklahomaga o'xshab, nihoyatda qora tanliklar juda ham ko'p edi va kulchilikni markazlaridan biri aynan shu yerda. O'z vaqtida aynan mana shu shtat, ya'ni Janubiy Karolina Amerika Qo'shma Shtatlarini, demak, shtatlarini ichidan chiqib ketmoqchi bo'lgan va fuqaroviy urush ham demak qilishgan edi, nimaga? Chunki ular kulchilikka Amerika bilasizlar, Linkoln 16-chi prezident. U nimasi bilan mashhur bo'lgan? O'sha kulchilikni yo'q qilgan odam. Linkolngacha kulchilikka munosabat yaxshi edi. Va bu yerdagilar Linkolnga qarshi chiqishgan, chunki ular xohlashmagan qulchilikni qo'ldan voy berishga. Ularga yoqqan mana shunda hayot. Endi bu narsa albatta ularning insofiga havola va ayniqsa hozirda 21-chi asrda bilasizlar, o'tgan yili men Black Lives Matter degan mitinglarda ham, demak, men endi qatnashmayman mitinglarda, lekin ularni ko'proq yoritishga harakat qilaman va o'sha qora tanliklarning hayoti e'tiborga ega
degan mitingda qatnashganimda, albatta o'sha yerda ham mana shu Karolina shtatini, ya'ni Janubiy Karolina shtatining muammolari, tarixiy muammolari ko'tarilgan edi. Ya'ni o'sha paytda ular qo'llab-quvvatlashgan edi qulchilikni Avram Linkoln yo'q narsani qilmanglar deganiga qaramasdan. Bu yerda parklardan tashqari tarixiy obidalar nihoyat yetarlicha, muzeylar. Bu yerda aeronavtika muzeyi bor. Bu yerda dunyoning eng katta avianosetsi bor. Demak, bu avianosets nomi, demak, adashmasam, Charlestown Gavanasidagi, demak, mashhur juda avianosets, u o'z vaqtida nafaqat 2-chi jahon urushida qatnashgan, balkim Vietnamga qarshi urushda ham qatnashgan edi u avianosets. Hozirda albatta u muzey eksponati sifatida turibdi. U nihoyat katta. Uni kattalik uzunligi 205 metr va uni tepaligiga bemalol 103 ta samolyot sig'adi. Ularni hammasini, demak, muzeyda turibdi. Bu yerda mana ko'rib turibsizlar, uylar qurilyapti. Bu yerda ko'proq aholi turizm bilan shug'ullanadi. Tarix nuqtai nazaridan nimaga bu yerga anglichalar kelishgan? Chunki ular xohlashgan bu yerda paxta ekishi. Lekin bu yerdagi iqlim paxtaga to'g'ri kelmagan va unchalik yaxshi plantatsiyalar bo'lmagan. Lekin o'sha afroamerikaliklarning mehnati bu yerda juda qattiq bo'lardi. Shuning uchun shunga qaramasdan paxta ekishga harakat qilishardi. Keyinchalik 20-asrning boshida bu yerda eng birinchi tekstilni zavod qurildi. Shundan keyin juda ko'plab ish joylar yaratildi, lekin baribir bu narsa uncha yaxshi ishlamadi va hozirgi kunda mana shu sizlar ko'rib turgan Myrtle Beach shahri bu faqatgina turistik kurortni zona. Albatta, cho'milish hozircha mumkin emas, chunki endi xohlasangiz bemalol cho'milishingiz mumkin, lekin shaxsan men bunaqa suvda aniq cho'milmayman, chunki suv nihoyatda sovuq, juda ham sovuq. Lekin men u yoqda ko'rdim, ba'zi birlar cho'milyapti lekin. Mana shunda. Demak, Myrtle Beach. Qolaversa, ana marhamat. Suvni qarang, qanday tepaga ko'tarilib ketganini. Yaxshi ham shuni teparoq qolgan ekanmiz. Juda ham yaxshi. Bari qo'l bo'ldik. Demak, Myrtle Beach shahri. Bu yerda Janubiy Karolinada eng asosiy shaharlardan biri. Aynan mana shu shahar turizm bo'yicha butun Janubiy, demak, Karolinaning byudjetini, davlat byudjetini to'ldirib turadi. Har yili bu yerga 10 milliongacha turistlar kelishadi. Chunki bu yerda iqlim nihoyatda zo'r. Iqlim bu yerda subtropik. Xuddi Floridaniki o'xshaydi, lekin sal yumshoqroq. Qolaversa, bu yerda aynan South Carolina deymiz, endi South Carolina degani, Janubiy Karolina degani, bu yerda o'zbekona ham jamiyat ham bor. Shuning uchun ham biz bugun ushbu jamiyatda to'y o'tkazilyapti. Bu yerda ko'proq aynan Farg'ona vodiysidan kelgan vatandoshlarimiz shu yerda yashashadi va men Amerikaning deyarli ko'p shtatlarida to'y o'tkazganman, aynan o'zbekona to'ylarini. Kaliforniyadan boshlab to, demak, Tennesseegacha. Lekin bu yerda Janubiy Karolinada birinchi marotaba bunday eksklyuziv to'y menda o'tgan yili bo'lgan, pandemiyadan oldin bo'lgan bu narsa Oklahoma shtatida. Bu yerda menga hech kim ishonmagan, nahotki Oklahomada o'zbeklar bor. Albatta bor. Deyarli hamma shtatlarda o'zbeklar bor. Hattoki Gavayi orollarida ham. Gavayida o'zbek Yaponiya restorani ham bor, bizning vatandoshlarimiz ochgan. Agarda mana shu videoga ko'proq layk qo'ysanglar, demak, Gavayiga borib o'sha o'zbek Yaponiya restorani haqida sizlarga eksklyuziv reportaj tayyorlashga harakat qilaman. Mana shu gaplar. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agarda shu video haqiqatan ham sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta layk sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislayk bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times, u yerda siz ijodimning ilk namunalari va premyeralarini ko'rishingiz mumkin va ikkinchisi bu Mr. Otabek Interview kanali. U yerda siz senzurasiz bo'lgan barcha o'zim o'tkazgan suhbatlarimni va o'zim bergan intervyularni ko'rishingiz mumkin. Mana shu ikkita kanalga sizlarda qiziqish bo'lsa, ushbu videoning tagida mana shu kanallarga ssilkalarni qoldiraman. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanaliga agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. Unda o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, demak, ingliz tilida subscribe, o'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dardim, Mr. Otabek TV kanalida.
va Atlantika shtatini, Atlantika okeanini shundoqqina bo'yida joylashgan Myrtle Beach shahri Janubiy Karolina shtatida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.